propiskada son ko'payib borgan sari tabiiyki insonda unga qarshi taraflar ham ko'payib boraveradi. Mana kecha istoriya qo'ydim. Shu bola erizmi? Shu bolaga turmushga chiqdingizmi? Chiqqanmisiz men bilmasdim. Yozishyapti, juda ko'p yozishyapti. Oxiri bitta qilib aytaman. Yo'q, turmushga chiqmaganman, agar chiqqanimda ota uyimda yurmasdim. Degan gap bilan javob qaytardim. Gap nima haqida ketyapti-yu, insonlar nima haqida burishyapti-da. Direktga kirsam, rahmat, shunaqa ham ko'plar SMS'lar yozishgan, sizdan motivatsiya olaman degan. Aslida men sizlarni mana shunaqa yaxshi gaplarni o'qib, sizlardan motivatsiya olib videolar ishlaymanda. Lekin shunaqa qizlar 3-ta qizda shunaqa yozgan gap deyshib o'tdi. Bilmadim, meni haytimni o'zlarini haytdan ham juda ham yaxshi bilishar ekan. O'zim haytimni bilmagan narsalarimni bilishar ekan. Yozishgan bir qator qilib nimaga aldiysan, xudodan qo'rqmaysanmi, ajrashgan kusan, sen bunaqa, sen bunaqa, shunaqa ko'p yozishgan. Siz menga mayli tosh oting, men sizga gul otaman. Lekin meni tinch qo'ying, iltimos sizdan. Qizlar. Ayrim qizlar. Vaqtida bizda ham boshimizda shunaqa kunlar bo'lgan, uyimiz qaytib kelgan narsalarga to'lib qolib, uyulishib qolgan kunlarimiz bo'lgan. Bizlarning boshimizdan juda katta qiyinchiliklar o'tgan bo'lishi mumkin. Yengib o'tdik, mayli mana oyoqqa turdik. Xudoyimga shukr, juda ham o'zimni baxtli his qilaman men. O'zimni hadimdan nolimayman. Agar u taqdir o'xshamasligi nima? Bundan besh battar kun tutsa, men Xudoga shukr qilib o'zimni baxtli his qilaman. Achinmayman, hech narsaga achinmayman. Nimaga lekin sizlar kirib inson dilini xufton qilasizlar? Men o'zimni taqdirimdanmas. Shunaqa yomon insonlar qanaqa biron ko'nglini og'ritadi. Shu narsadan qattiq xafa bo'lib achinib ketaman. Siz u SMSni yozib uxladingiz joyingizga uxlab tushlaringizni ko'rdingiz. Lekin sizni mana shu gapingizni inson ertalabgacha o'ylab chiqishi mumkin-da. Yuragidan xafa bo'lib. Xo'p, men 100 marta ajrashgan bo'lay. Xo'p, men 200 marta ajrashib, eng bir dunyodagi iflos qiz bo'lay, axlat qiz bo'lay sizlar uchun. Lekin sizlar yaxshi bo'linglar. Sizlar baxtli bo'linglar, men sizlarga baxt so'rayman Xudodan. Va men umuman tinch qo'yib unutinglar. Mana podpiska bosmasdan turib kuzatasizlar. Istoriyalarni kirib, ko'rib, meni hayotim haqida o'zimdan-da ko'proq bilasizlar. Yetar endi, men sizlarga yomonlik qilmaganman. Dash masalani tanimayman. Kimligingizni bilmayman. Yetar balki. Yo, mana misol uchun oddiy TikTokga video joylayman. Agar o'ynab chiqsa, to'g'ri tushunishmaydi. Mayli, mana uni to'g'ri tushunaman. Kerak emas o'ynab chiqish ba'zida. Lekin chiroyli gaplar qo'yib chiqilsa, ibratli videolar joylasam, hamma yaxshi yozadi. Rahmat kattakon. Lekin shunaqa bittasi kiradi-da, menga kommentariy yoki so'zlarimga kommentariy berish yo'q, ayb topish yoki boshqa yo'q. Kiradi-da, bu ajrashgan-ku, palomston degan gaplar bilan yozadi-da. Nima bu ajrashgan bo'lsa, endi o'zini o'ldirsinmi? Mani direktimga, Instagram direktimga, hashtag yarim auditoriyam menga, o'zini hayotini yozib, ajrashganini yozib, sanam endi jim tur, kiki. Sen rahmi kesin hiç bunu samanga. Ajrashgan yozishyapti. Daje ko'plari men o'zimni o'ldirmoqchiman. Nimaga bunaqa hayot peshonamga yozilgan deb yozishyapti. Juda chiroyli gaplar bilan o'zimni yuragimda bor gaplarni gapirib ularga dalda bo'lishga harakat qilaman. Keyinchalik rahmatlar aytishadi. Men kichkina qizman, hech kimga maslahat beradigan darajada zo'r emasman. Lekin o'zimni fikrimni aytaman hammaga. Demoqchimanki, siz ajrashgan-ku deb yozibsiz. Ajrashgan insonlar odam emasmi? Yerning bir qavati agar bilsiz. Agarda peshonamizga Xudoyim baxt yozgan bo'lsa, siz ming yomon gaplar yozasizmi? Yokida kimlardir rizq so'v qiladim, kimlardir yomonlik tilaydimi? Meni ham, menga o'xshagan, hayotga o'xshamagan qizlarni ham Xudoyim juda ham chiroyli baxt bilan siylaydi.